Kızımız bugün video rolümüz hidroponika. Yani buğdaydan koy mallar için tabi ozuqa tayyorlash jarayonlari, qolip tayyorlash va uni o'sayotgan jarayonlarini bir ikkita foto rasmlarim bor do'stlar. Xohlasa keyingi videolarimni ham 1 2 3 4 qism qilib chiqaraman yangilarini. Xohlasa sizlarga kerakli ma'lumotlarni bera olaman degan maqsadda bu rolikni qildim. Hurmatli do'stlar, yangi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling. O'z fikrlaringizni, mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Marhamat, videoni tomosha qilinglar. Assalomu alaykum, uzoqdagi yurtdoshlar, vatandoshlar. Sizlar bilan men Sarbon 33. Kanalimizda har xil mavzuda, har xil temada video roliklar chiqarganligim sababli bugun ham shu gidroponika buğday o'stirish uchun tayyorlayotgan idishimiz aşağı plastikdan tayyorlayapman. Xohlasa ko'rasizlar shu jarayonlarini, keyin buğdayni joylashtiraman. Prosta men bugungi bu gidroponikada shunchami ko'rganman video roliklarimni yangi qilayotgan maqsadida. Video rolik shuni yangi o'rganayotganligim uchun shu plastikdan qanday qilib qolib yashash akaxonlarni videolarida ko'rdim. Bularda plastikdan yashaganligi uchun misol Jizzax viloyatida video rolikni ko'rdim. Katta bir 2 sotik joyida shunday 300-200 ta molga shunday holatda organik tabiiy toza mahsulot sut hayvonlaringiz bo'lsa uyda sutni ko'paytiruvchi mollarga toza ozuqa tabiiy ozuqa buğdayni o'stirish jarayonini ko'rdim. Shunga men ham qiziqib gidroponika sohasiga ozmos qiziqib o'zimizda ham hayvon bor, Alloh shukr deydi. Shunga ozmosi qiziqqanligi uchun interdilya interessiya deydimi, shunga video qilib tayyorlayapman. Tayyorlash jarayonlarini ko'rasizlar xudo xolasa mana. O'zi qolib yasayman qo'ldan kelgancha. Bizga kerak bo'ladigan narsa shu plastik, mana uylarda plastik qilinadi-yu, misol 30lik, 20lik plastik, oq plastik bo'ladi. Shundan tayyorlaymiz mana misol. Uyda ostatkasi qolgan ekan, oshchasi. Shuni tayyorlayapman men. Keyin bu pruntus kerak bo'ladi. Menga uglovodni bo'lsa yaxshi, plastikdan bo'lsa juda yaxshi bo'ladi bu holatda. Shu sababli men uyda ostatga qolgan uglovoddan foydalanmoqchiman. Bu uglovodni hozir chekkasiga samarez orqali qatirib chiqamanda va bu deydi shuni ichiga joylashtiraman. Necha kilo ketishlarini video holatlarida aytib o'taman do'stlar. Yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Xohlasa, videoroliklarimiz yaxshi-yaxshi videoroliklar chiqib boradi.